O'zi men ham realchiman. Abukam ham realchilar. Hozir Abukamni sinab ko'ramiz, ya'ni qiynaymiz. Qo'limdagi Barselonani formasini kiyadilar, "Visca Barsa" deb baqiradilar. Shart berishdan oldin birinchi kimni muxlisi ko'pligini bilib olaylik. Real bormi? Barsachilar bormi? Shu yerda sinab olamiz hozir, Abuka, sizni. Kiymasamchi? Kiymasangiz, $1000 shtraf saningiz. Men qanaqa baqirishni bilmayman, odamlar o'zi o'rgatadi sizga. Nima deyish kerak? Bo'ldi. "Visca Barsa" deb baqirib beradilar. Ye ye ye. Bir minut, bir minut, ukam. Realga xiyonat qilinmaydi. Camavinga, Camao, Vini Junior, Vini, oh, Kylian Mbappé, Mbappé, oh, Jude Bellingham, Belly, oh, Aurélien Tchouaméni, oh, Bitta maza Valverde, qilib baqirib ol, Federico. bitta. Bitta maza qilib baqirib ol. Hala Madrid! Hala Madrid, Hala Madrid, mon petit, Hala Madrid. Samarqand, men bor uzr. Vaziyatni o'zinglar ko'rdinglar, tarqatib yuborishdi. Sizlarni yaxshi ko'ramiz, sizlarga yetadigani yo'q. Rahmat.